Okey, hammaga salom. Bugun biz Tikda o'ynaymiz. Mana Tikka anaqa mutatsiyalikmi, mana shunaqa narsa kelgan-ku mana. Ko'k narsa ish qilib. Hozir mana shu Tikda o'ynaymiz. Tikda ikkinchi prime qila olmaymiz, lekin nechtadir 30 tami, 40 tami, balki 100 tagachami kubok ko'tarishimiz mumkin mana Tikda. Okey, boshlaymiz demoqchi edim, lekin mana u borku, hali esimdan chiqib qolibdi. Идет слияние debdi bu yerda. Mana katta kalla, keyin esa to'rtta mina. Yo'q. Bang, bang. Yo'q, o'ldirma meni, o'ldirma. Bunday qilamiz. O'ladimi? Ha, to'rtta o'qim ham tegdi mana Mortisga. Lekin bu yoqda hozir yutish qiyin bo'ladi. Roza ham ushlolmadi mana. Mana Mortisni o'ldirishimiz kerak. Men kallani qo'yib qo'yaman hozir. Давай, ketdi mana. Yana bitta giperzaryadlik kalla endi bu yoqda. Mana, bunisi o'ldi. Bunday otib olamiz. Bunga otishimiz kerak, bo'ldi, o'ldiramiz endi. Mana kallani ham qo'yib yuboramiz bu yoqqa. Ketdi mana. Bo'ldi o'ldirgani. Yo'q, Mortisga tegdi. Mortisga tekkani ham yaxshi. Mortis meni o'ldirib qo'yadi. Давай, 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 давай. Kallani qo'y. Ha, yaxshi qo'yilmadi. Qo'ymoqchi edimda, yaxshi qo'yilmabdi. Qo'lim vaqtida to'xtab qoldi. Tegdani, yana bitta kalla. Giperzaryaddan to'lgan ekan, giperzaryadni kalla qo'yishim mumkin. Mana ultamiz. Mana endi qo'ysam bo'ladi. Mana Mortis ushladi endi подарка. Katta gigant подарка m bo'layotgandi, lekin yaxshi gol urishdi. Bu raundda yutdik. Chikimiz yedirildi bu yoqda. Bu yoqda Chikda kim o'ynayotgandi? Конечно же, men o'ynayotgandim. Brawl Stars'da rasmi ham o'zgargan a. Kim ahamiyat berdi shunga? O'sha kecha o'zgargan bo'lsa kerak. Kecha uncha o'ynamagandim, uncha qaramagandim-da. Shuning uchun bugun endi ko'rdimda shu rasmni. Eng boyanga o'xshagan-ku, katta kalla bilan to'rtta mina. To'rtta portlaydigan. Qani Bibi, Bibini o'ldish kerak. Bibi ham bu kartada yedirib tashlaydi. Bu чётки kartada bu. Mana, ulkan to'ldi. Mana, Bibi, senga подарка. Yana bitta подарка. Давай, gol. Yaxshi. Ani kallaman Edgarga tegish gol bo'ldi. Kamina ulkan to'ldi. Giperzaryadni ham to'libdi. Endi giper qo'yib yuboraman. Mana senga. Yo'q, o'ldirib qo'ymanglar meni. Давай. Yana bitta kalla. Mana senga. Hozir mana Bibi o'ldirib qo'yishi mumkin lekin meni kallamni. Ultam tegmadi. O'ldirib qo'yishdi meni. Kallachamni. Bang qilamiz. Yo'q. Yaxshi. Endi mana yana bitta qo'yamiz. Давай, o'ldi. O'ldirib tashladi. Katta урон beradi. Mana qo'yamiz. Давай, gol, gol, gol urolmadi. Mayli, lekin hali vaqt bor. Vaqt bor. Vaqtimiz bor hali. Gol urishimiz yo'q hali. Mana Mortisga tegdi, yana bitta qo'yamiz. Yana bitta. Bir marta Edgar kelyapti menga. Edgar meni o'ldirguncha narigi bizni Edgar gol urib qo'yibdi. Yaxshi ketdi lekin bu Maza qilib o'ynadim, maza qilib kallachalar qo'ydim. Ikkitalik kalla bo'lsa, keyin katta kalla tushsa, ana shunda вообще чётки bo'ladi. Mendaqa Tik-ku bu. Ikkita Tik, bir xil Tik. Bizda ham Tik, bizda ham Tik. И mana katta kalla bilan ikkita ulta, ana чётки bo'ldi. Yaxshi bo'ldi mana shu. Endi mana shuni aytayotgandim, mana shuni xohlayotgandim. Narigi Tikda esa unaqa emas ekan. Boshqacha ekan. Давай, давай, давай. O'ldir, hozir birga gol urib qo'yamiz. Hop, hop, qo'yamiz. Yaxshi, давай. Golmi, golmi? Ha, yaxshi. Молодец. Edgar чётки o'ynayapti. Mana ikkita kallani qo'yamiz. Kallamizni joni katta. Mana yana bitta qo'yamiz. Ikkalasiga ham tegish kerak, ikkalasi ham o'lishi kerak. Yo'q. Давай, ketdi mana. O'ldirishgani. Ikkita подарка lar. Mortisda ayniqsa ketibdi. Mortisda orqasidan borayotgandi. Давай, yana o'ynaymiz. Birga o'ynayapmiz. Mana Edgar Colt bilan. Ular yana tanishlarim emas, hech kim emas. O'zlaring ko'rib turganlaringdek. Oddiy raundda играть bosishyapti. Bular bilan yaxshi ketyapti lekin. Bitta Shelly chiqib keladi hozir. Shelly tarafga сразу ochishim kerak. Endi Shelly meni o'ldirib tashlaydi. Ikkita kalla yo'q ekan. Bo'ladi bizga. Na. Shelly kelmasdan oldin. Bu tarafga ketishyapti shekilli. Yarim Bibi bor ekan. Shelly bor ekan. Buni qo'yamiz. Ha, yo'q, bo'lma. Gol urib qo'yishdi. Vaqtliroq kelishim kerak edi o'zim. Ha. Давай, o'linglar sizlar. Bunday qo'yamiz, ulta qo'yamiz, ketdi mana. Uni o'ldiringlar Shellini. Shelli ayniqsa yomon ketadi yani. Shelli yaxshi. Bu raund yutqazdik уже. Shansi yo'q. Agar o'yin qilib nariyoqqa otib yuborishmasa, yo'q, unaqa qilishmadi. Endi chiqib ketishmasa bo'ldi. Yaxshi o'ynashyapti lekin. Na. Chiqib ketishdi. Уже 35 ta kubok yiqqan ekanmiz. Agar yutqazmaganimizda undan ham ko'proq bo'lardi. Balkim bir 55 tami, nechtadir bo'lib qolishi mumkindir. Briko, El Primo. Ikkita kalla, ikkita kalla. Tushmadi. Ikkita kalla zo'r o'tdi shu. Bittasi tegadi, ikkinchisi orqasidan tegadi yana. Lekin katta kalla esa kattaroq urun beradi. Kelmanglar, kelmanglar, kelmanglar. Man sizga kelmadilar. Bizga barqamiz emas. Bo'lolmaysan, bo'lolmaysan. Oh, ana bu katta ultasi bor ekan, dinamitni. Man senga Yo'q. Gol urma, gol urma, gol urma. Yo'q, yaxshi ulgurdik. O'ldirishga ulgurdik. Meni kallam qolib ketdi-ku. Uni dinamit hammasi hammasini o'ldirib tashlagan ekanda. Ultani to'plab olardim kamgina bo'lsa. O'ldirsa o'ldiraversin, lekin o'ldirmasdan turmasin. Oh, ketdi mana dinamit, o'zing bos. O'zing qolding faqat. Na. El Primo, давай. El Primo eshikni yopdi. И hozir gol uramiz. Mana. Endi giperim to'lishiga kamgina qoluvdi. Ulgurmadim, lekin зато gol urdim. Giper to'lmasa to'lmasin, lekin gol kerak. Bu muhimroq. Xo'sh. И yana Shelly, yana Mortis. Mortis mayli, o'ynasa bo'lardi, lekin mana Shelly esa yaxshini keladida o'ldirib tashlaydi. Ikkita kalla tushdi. Zo'r bo'ldi. Mana shular bilan endi yutamiz. Endi yutishimiz ko'p, shansimiz ko'proq. Qayerdan kelishyapti ekan bular? Ma, kelmayapti-ku bular. Ma. Yo'q, E, bayram otyapti menga. Ma. Ha, uni ham o'ldirdim desam, lekin o'lmabdi. Bitta Shelli bor ekan. Shelliga ham sakraydimi Edgar? Edgar, nima qilding? Shelliga sakramaydi-ku. Qayerda Shelliga sakraydi? Sakraganlari ham hammasi o'lib ketgan. Mana meni ham ultam to'ldi. Давай. Endi bizni navbat. Bang. Yana bitta kalla. Bang. Давай. Bayramga ikkita kallam kelyapti. Zo'r bo'ldi. Kallalarimni qo'yib tashladim. Давай. O'ldiringlar. Bularni ham. Mortisda bitta o'zi qolib ketdi-da. Agar Shelly bo'lganda ham o'ldirib tashlardi Dynamike'ni. Yaxshi, Shelly qolib ketmabdi, Mortis qolib ketgan ekan. Agar ana shunday Dynamike ворота ga kirib ketganda ham gol urardi. Ikkinchi bor gol. Kenzini ultasi anaqa joyida qoladigan bo'lsa, unda olishimiz mumkin. Menga ham ikkita kalla tushmabdi. Ma. Qani, tegsinchi, ultam to'lsinchi meni. Katta ulta. Semiz ulta u. Shunday qo'yamiz, давайте. Ana, Kenzini ham o'ldirdik. Ma. Bo'ldi endi. Yana bitta mana bunga. Mana, joyida qoladiganini aytdim. Hali kallani qo'yib turamiz. Ushlab olmoqchi edi mana shu yerda. Ushlolmadi. Ulgurmasdi ultasi qilishga. O, давай, men kallasini tegarmi kimdirgadir. Mayli. Yaxshi. Yo'q. Kamgina qoldi jonim. Ha, давай, golmi, golmi? O, yaxshi. Дагестанец deb yozib qo'yibdi. Ana Tik bu Edgar birga yutdik. Ular ham yana biz bilan o'ynashyapti, men bilan o'ynashyapti. Birga o'ynashmoqchi bo'pti. Ikkita kalla bo'lsa, mazza qilib o'ynashimiz mumkin edi. Lekin unaqasi kamdan kam tushyapti. Ko'proq mana shu tushyapti-da, mana shunaqa ko'rib turganlaringdek. Ha. Ha. Masalan. Ulta qo'yma. И katta ulta qo'yyapti. Yaxshi, men kallamga tegmadi. Dynamike ultasi meni kallachamga tegmadi. Lekin u o'zi ham o'ldirib qo'ydi. И yutib keldik mana narigi chekka. Chik, Mortis menga endi sakragan. Endi sakrab meni endi o'ldirmoqchi. Ha, men ham qo'ya olaman, meni ham kallacham bor. Yaxshi. Lekin bizni ворота mizni ochib tashladi. Ularniki esa hali ochilmadi. Bu ochishi mumkin. Meniki esa ochilishi sal qiyinroq bo'ladi, chunki katta bo'lsa ana shu yerda portlaydi. Ворота ni oldida bo'lsa, lekin ворота ni yopishimiz mumkin. Meni kallam. Ha. Ha. И bitta bolasi bosgandi. И давай, o'ldir, o'ldir, o'ldir. Ha. Давай, ikkalasini ham, ikkalasini ham. Bos. Menga pas yo'q, pas. Yaxshi. Bitta o'q tegishga o'tib qoldi. Ham bo'lsa ham ultasini to'ldirib ulgurib oldi. Ha. И meni kallamni o'ldirib qo'ydi. Bang, bang. Yo'q. Yaxshi, meni o'ldira olmadi. Ikkita kalla bo'lsa ham o'ldirish olmadi. Ha. Ha, senga. Yo'q, o'ldirma. O'ldirma bizga. Yo'q, ushla. Ushla, Mortis, nima qilyapsan? Ushlasang bo'lmasmidi? Uni narigi Dynamike yaxshi o'ynayapti lekin. Ma. Mayli, ma. Yana bitta kalla. И yo'q. Ma. Yo'q. Gol urma, hozir gol urib qo'yamiz. Shunday qilamiz. Shunday qilamiz, tamom. И menga tegib qoldi Mortisda ultasi. Oxirgi paytda lekin yomon ketyapti. Ha, pas berdim senga, pas berdim, pas berdim. Shunday qilamiz. Gol, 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 yaxshi, чётко o'ynadik. Yaxshi yutdik. Lekin ularda yutish shansi ko'proq edi. Yaxshi o'ynadikmi hozir yoki uncha emasmi? Yaxshi o'ynadik shekilli. O, Nani bor ekan. Bu Nanidan nima tushardi? Ko'proq o'qmidi? To'rtta tarafdan keladi. Uchta tarafdan kelib, to'rtta tarafdan keladi, bitta o'qda o'ldirib qo'yadi. Frankda ham deb o'ylaydi tashlaydi. И уже qilishyapti bular. Ha, senga. Bular taktikasi bor shekilli, bilishmadi. Lekin o'xshamadi. Na. Na, boshqa ketolmaylar. Na. Endi meni kallam bo'ldi. Mayli. Yana bitta kalla qoldi. Mayli, uy Karlni qaranglar, ham tez, ham katta. Bunaqa kelmanglar sizlar. Ma, yana bitta o'q. Tirikchilik qolyapti. Yo'qamiz. И u mani мотоцикл paydo bo'lib qoldi, shuncha meni o'ldirib qo'ydi. Ko'rmay ham qoldi, bilmay ham qoldi. Mana. Yo'q. Mana. Meni niyatiga olib qo'ymay, olib qo'ymoqchi edi o'zlari. O'zi niyatiga olib qo'yib, o'ldirib tashlamoqchi edi. Mana. Mana. Nani oldimga bosib bitta o'qqa o'ldirib tashladi. O'zi Nanini o'qi yaqindan katta. Ikkinchisi to'rtta o'q bilan undan ham kattada. Yo'q. Kallam qo'ydim, kallam qo'ydim. Ikkalasiga tegish kerak. Yo'q. Qutqaringlar. Buni Mortis, bunaqa Mortisni faqat men yo'q qila olayotgandim. Щит im bilan uchirib yuborayotgandim. Lekin meni o'ldirib qo'yishdida, mana Nani kelib qoldi oldimda. Nani bo'lmaganda u Mortisga bormadida meni ham kallam. Men kallacham Mortisni orqasidan borganda balkim yutarmidik. Давай. Pa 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 pam pam. Para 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 pa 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 pam. Pa pa pam. Para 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 pa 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 pam. И ikkita kalla. Ikkita kalla uchadi. Ba'zan hozir mana ularni o'ldiradi. Meni o'qim bor joyi sakringlar. Men sizlarni masalan o'ldirib. Ha. Man seni past. Jesse, давай. O'zing qalqib tashla. Nima sen etingga? Nima? Bunday qilamiz. Bam. Bu yoqqa ketib qoldi. Bu hozir to'g'radi bu. U o'zim yordam berib yubordim-ku bunga. Ana Bibiga inson bilan qo'yib. Ikkita kalla mana shularga. Bang. Qani tegsin o'zi, uncha tegmaydi bu. Bang, bang, bang. Yana ikkita kalla. Mana Nintani o'ldiramiz. Bang, bang. Bang, bang. Yana bitta. Bang. E, tegmadi mana unga. E, ay, o'ldi. Endi Gora. Hozir qarang. Yo'q. Bang, qochinglar meni oldimdan. Bunday qilamiz. Yo'lga tashlaymiz, yo'lga. Давай, bo'ringlar, hozir mana ularga yutqazib qo'yamiz. Идут. Zaradli. Endi ko'rasizlar. Mana. Yana bitta emas, yana ikkita подарка. Ikkita подарка dan tashlab. E, qayerga otdi bu? Ha. E, shuni ham qo'shib otib qo'ydimmi? Yo'q. Ushlanglar. Ushlanglar. Yo'q. Kelma. Kelma, miyasiga olma. Man senga. O'ldirmaysan. Bunday qo'yamiz, man senga qo'y. Endi ikkita kalla qo'ymoqchi edim yana. Bitta Jesse bilan Mayli chiqib ketishdi. Men bitta o'zim qoldim desam, lekin boshqalar ham bor. Uchta uchtadan axir. Yana Shelli, yana Shelli, Shelli bilan Bibi yaqindan kelib urib tashlashadi. И ikkita kallalik. Menda ham bonus chiqdi lekin. Menda ham подарка chiqdi. Nimaga bilmayman. Lekin mana bunaqa yo'lga otaman. Ya, yo'liga otaman. O'ldirish kerak. E, bu уже o'ldirgan odam ekan meni. Mayli, pas senga. Boshdan meni kutib turish ekan, shunda pas bering ekan. Bo'ldi, o'zi hal qilib tashladi hammasini. Давай, go. E, nima qildi bu? Ikkita kalla. Ikkita kalla qo'ydik. Endi mana Shelliga ketyapti. Yana ikkita kalla. E, endi ikkita kallam bo'lmoqchi edi. Bu ayg'ini o'ldirib tashladim lekin bir deganda. Ma. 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 Shelliga tegdi. И bitta qildim o'zi. Mana senga. Mana bitta. Bibini o'ldirib, uchidan bitta ekanman. Ma bu gol urasan dedi. Bitta odam bor ekan, ko'rib qoldim. Bunga otamiz. Otamiz. Mening fikrim bosilmayapti. E, yana bosilmadi mana. Ikki safardan beri bosildi. Ma, endi bosildi. Ma, yana ikkita. Ha, Bibini o'ldiringlar. Pam, pam. E, o'lmadi ikkalasi. Ikkita o'qqa ham o'lmadi. Iti bormi unda? Iti. Ma, yana. Tam mazza qilib o'tayotgandi. Ko'pirgani ham yaxshi. Uncha cho'zilmaydi o'yin. Uncha cho'zmasdan bu сразу gol o'tib yubordi, gol urib yubordi. Yaxshi qildi. Давай. Pam pa pam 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 pa pam. Pam pa pam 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 pa pam. Ana, chiqib ketdi, chiqib ketishdi. Плюс 21 ta. 35 ta edi, ikkinchisi yana 30 nechidadir bo'ldi. E, yana 21 ta qo'shildi. Hammasini qo'shganda 80 nechtadir bo'ladi. Yoki 90 tadir balkim. 90 tadan ham oshgandir balkim. Uncha hisoblamadim, uncha qaramadim. Ikkita o'lta yana. Katta kallalar. Ma, sizlarga. Mazza qilib o'ldiraman. Nima senga? Ma, ikkita kalla. Katta o'lta. Voy, o'ldiringlar. Bitta kallam tek qolib ketdi. Mumkin bekorga qoldirmasdan otib oldimda baribir. Baribir bekorga ham turayotgandim. Ma. Ma. Ikkita o'lta. Qani, o'ldirasanmi? Ma, ma. E, yaxshi, anavi Frank hammamizni o'ldirib qo'ymadi. Endi mana ikkita kallani ham o'ldirib qo'yardi. Hammamizni o'ldirib tashlardi bitta o'zi. Tug'ishga ham ulgurishdi bular. Jessimi kim urdi? Volt urdi shekilli. Yoki Jessi urdimikan? Unisiga qaramadim-da. Nikini o'qivdim. Yo'q, o'qimadim nikini. Bizda Kenji bor ekan. Kenji, Kenji, давай. Yana ikkita ulta, ikkita katta ulta. Shunisi yaxshi, ikkita katta kallada bular. Ma, ma, ma. Ma, ma. Отлично. Yo'q, yo'q, meni mashinamda. Ushlab yuboramiz. Yaxshi kelishga ulgurdi, lekin yo'q, baribir ushlab olishmayapti. Kit tushganingda unda yaxshiroq edi baribir. Sakraverma unda. Undan ko'ra o'ldirish bor. Ma. Ma. Yana. Ma, yana qo'yamiz. Ma. Давай. Bosinglar meni ikkita kallalarni. Yaxshi. Giperimni olib qo'ydim, ultamni olib qo'ydim. Ikkita kallachalar, ikkita oyoqchalar, olg'a. Ha. Mana yana ikkita. Bittasida ultasi bor, bittasida yo'q. Mayli yana. Ma, yana ikkita. Вообще mazza qilyapman. Tangini vaqti o'zi shuncha o'q berib tashladim, урон berib tashladim shekilli. Urmayman, qancha урон berib tashladim. 309 ta кубик qilibmiz уже. Bugungi videomiz tugadi. Hammaga xayr.